koronavirus pandemiyasi bugungi kunda ko'plab davlatlarni qamrab oldi xususan mamlakatimiz va viloyatimiz aholisi ham bundan mustasno emas koronavirus bilan kasallangan bemorlar farg'onada olti nafarni tashkil etsa ularning beshtasi yozyovonliklardir bu masala kuni kecha prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishda ham tilga olindi ma'lum bo'lishicha saudiya arabistonida umra safarida bo'lib qaytgan hamyurtimizda ushbu virus aniqlangan bo'lib u tabiiyki oila a'zolariga ham o'tib ulgurgan ana shu masalaga jiddiy qaralgan holda yozyvon tumani hart taraflama o'raldi va hudud karantinga olindi farg'ona viloyati hokimi shuhrat g'aniyev viloyatda tashkil etilgan shtab a'zolari bilan birgalikda karantin postlari va ularda olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi hurmatli viloyatimiz fuqarolari o'zbekiston respublikasi hukumati mamlakatimiz prezidenti muhtaram shavkat miromonovich mirziyoyevning xalqimiz farovonligi odamlarimizni tinchligi osoyishtaligi butun dunyoda davom etayotgan mana bu xavfli bo'lgan koronavirus pandemiyasi bo'yicha o'zbekiston respublikamiz fuqarolarini mana shu shu yuqumli kasalliklardan saqlab qolish bo'yicha say harakatlari davom ettirilyapti farg'ona viloyatimizda oltita shunday kasallikka chalingan fuqarolarimiz bor bugungi kunda shulardan beshtasi yozovon tuman fuqarolari ular ham mana chet elda bo'lib mana shu muqaddas e, umra safarini ziyorat qilib kelgan fuqaroyimiz xonadonlarida shu kasallikni yuqtirganlar lekin hozir yozovon tumanimizda ham atrofdagi barcha barcha hududlarimizda vaziyat barqaror vaziyat barqaror deb aytishimizga bir asos bor fuqarolarimiz ongli ravishda bugungi kunda o'zlarini ehtiyot qilgan holda birinchi navbatda shu tibbiyot niqoblarini taqib ikkinchidan shu ozodalik tozalik e, va odamlar bilan muloqotda ham o'zlarini tuta bilishlarini darrov tushunib yetganlar bu masalada juda ko'p targ'ibot guruhlarimiz ham ishlayapti odamlar to'plamasdan mana shu tezkor masofadan turib ishlab ish olib boryapmiz mana viloyat hokimini masofadan ish olib boradigan avtotransportida yuribmiz qo'shtepa tumani yazavon tuman chegarasida turgan bo'lsak shu vaqtda hozir viloyat prokurori bilan viloyat davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasini boshlig'i demak ikkallari ham hozir o'zbekiston beshariq tumanlarida turishibdi viloyat milliy gvardiya qo'shinlari qo'mondoni bilan viloyat bojxona boshqarmasini boshlig'i hozirgi shaoitda mana quvasoy shahar va farg'ona tumanlarida hamma faoliyat ko'rsatyapti demak osoyishtalik tinchlik hammasi o'zimizga bog'liq ekanligini bugun xalqimiz tushunib yetishgan albatta bu haqda har kuni o'zbekiston respublikasi milliy teleradi kompaniyasi tomonidan ana ko'rsatuvlar berib borilyapti davlat bosh sanitariya vrachi har daqiqada tanishtirib boryapti vaziyat bilan lekin odamlarimiz bugun tushunish kerak har kim o'zini ehtiyot qilish kerak yana bir karra iltimos qilamiz mana shu oltmish yoshdan oshgan fuqarolarimiz iltimos onaxonlar akalar opalar ukalar otaxonlar oqsoqollar hoji hacı ota hoji onalar uylaringizda bo'ling tashqariga chiqmang xonadoningizda bo'ling xonadonda uyda o'tirsangiz hovlida o'tirasizmi ko'p qavatli uyda o'tirasizmi sizga hech qanday xavf yo'q uydan chiqmang bu qo'rqitish emas vahima emas shunday holat bo'ladi albatta bu sharoitda bizlar bir birimizni tushunib harakat qilsak demak bu qiyinchiliklardan o'tib ketamiz ishlarimiz to'xtab qolgani yo'q korxonalarimizda ayniqsa mana shu yirik korxonalarimizda ishlayotgan xodimlarimizni kirish chiqishi ularga mana shu bir martalik kiyiladigan shu niqoblarni berilishi ularni ish joyida sanitariya bo'yicha ishlovlar berish bular hammasi o'zini samarasini beryapti mana uzoqqa bormaylik yonimizdagi fermer xo'jaligida ham chiroyli bo'lib mana fuqarolarimiz yoshlarimiz mana bog' ba barpo qilishyapti şey mana mevali daraxt ko'chatlari ekilyapti ishlar to'xtagan yo'q ish bilan mehnat qilib tursa odam yoshlar mehnat bilan bo'lib tursa yurib tursa albatta bu kasalliklar hammasi o'tib ketadi endi yana bir iltimosimiz demak vahimaga o'rin yo'q ya'ni u bozorda narx navo ko'tarilibdi ekan bu bozorda narx navo oshib ketarimish yo'q ko'tarilmaydi oshib ketmaydi chunki yetarli zaxira bor hamma masala hal etilgan dori darmon masalasida ham hamma narsa hal etilgan faqatgina hozirgi sharoitda to'g'ri tushunib bir birimizga ozor yetkazib qo'ymaslik yana mana kuni kecha man aytaman o'zbekiston respublikasi oliy majlis senatini uchinchi yalpi majlisi o'tkazildi senatorlar bizlar ishtirok etdik agar mana shu holatda o'zini kasalligini bilib turib yoki bo'lmasam kasallikka olib keladigan holatlarga yo'l qo'ygan fuqarolarga birinchi navbatda jarima masalan niqob taqmasa jarima ikkinchisida de demak ma'muriy jazo uchinchisida endi jinoiy javobgarlik ya'ni ozodlikdan cheklash mahrum qilish bo'yicha ham mana shu holatlar qo'llaniladi agar fuqarolarni o'limiga sabab bo'ladigan holatlar bo'ladigan bo'lsa kimda kim kim bilandir muloqotda bo'lib o'zini kasalligini sezib yashirib vrachlarga mana shu darrov murojaat qilmasa yu yoki bo'lmasam yu lekin buni orqasida o'zini yaqinlari qarindosh urug'lari xonadonidagi oila a'zolari qo'ni qo'shnilari kimga yuqtirgan bo'lsa bunday fuqarolarga albatta jinoiy javobgarlik o'n yil muddatgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan belgilab qo'yildi mana farg'ona viloyatimizdagi ikkita katta sihatgohimizda hozir olti yuzga yaqin o'zbekiston fuqarolari chet mamlakatda bo'lib turgan o'zbekiston fuqarolari hozir karantinda saqlanib turishibdi viloyatimiz bo'yicha ham 1870 ta fuqarolar hozir karantinda shundan demak hozir bugungi kunda 670 kishi shifoxonalarda karantinda va demak 1200 dan oshiq fuqarolarimiz uy karantinida umumiy karantin bor demak uy karantinlari bor umumiy karantin bu shifoxonalar skatgohlar sanatoriyalarda tashkil qilingan karantinlar hisoblanadi a uy karantinlarida de demak shu kasallik yuqtirgan inson bilan muloqotda bo'lgan bo'lsa uni darrov kasal bo'ldi de deyish emas ma'lum bir muddat bor tibbiyot xodimlari tibbiyot shifokorlar demak bergan tavsiyaga asosan ma'lum bir muddat bu hozircha ikki hafta o'n to'rt kun uy karantinida saqlanib turadi shuni hammamiz tushuntirishimiz kerak mahalla fuqaro yig'inini raislari o'zini ko'rsatadigan ishlab tashabbusini ko'rsatib kim ekanligini ko'rsatadigan davr bu albatta hokim prokuror ichki ishlar davlat xavfsizlik xizmati vazifasini bajaradi muhtaram prezidentimiz kuni kecha farmon qabul qildilar ushbu farmonga muvofiq mana shu bir martalik karantinda o'n to'rt kun xizmatga yordam bergan shifoxonada yordam qilgan o'n to'rt kun o'n besh kun to'xtovsiz ishlagan shifokorga yigirma besh million so'm ish haqiga qo'shimcha beriladi demak bu bir oy hisoblanadi o'n besh kun o'n to'rt kun o'zi bir oyga o'tadi o'sha e, boshqa tibbiyot xodimlariga demak bu hamshiralarga demak e, va boshqa tibbiyot xodimlariga mana shu o'n besh milliondan o'n million besh million hamma hamma xodimlarga mukofotlar joriy qilindi agar endi bu hayot shu e, bemor bo'lgan fuqaro bilan muloqotda bo'lib unga xizmat qilgani uchun o'ziga kasallikni yuqtirib olgan tibbiyot xodimiga bir martalik yuz million so'm mukofot joriy qilindi yana bir narsani to'g'ri tushunish kerak bu kasallikni ham har xil turlari bor albatta bu degani kasallikdan hamma nobud bo'lar ekan boshqa emas mamlakatimizda demak yetarli shu jumladan farg'ona viloyatimizda ham yetarli zaxiramiz bor eng birinchi navbatda insonni o'zi yurish turishi iste'mol qilayotgan o'sha ovqati va hokazo hammasi endi va sizlardan yana bir qattiq iltimos bo'lardi mana maktablarda keyin mana maktabgacha ta'lim muassasa bolalar bog'chalarida kasb hunar ta'lim kollejlarimizda oliy o'quv yurtlarimizda o'qishlar to'xtatilgan lekin yoshlarimiz ko'chada yuribdi ko'chada zarurat bo'lmasa yoshlarimiz ko'chaga bolalarimiz ko'chaga chiqmasin uyda mana hammani xonadonida televizor bor hammani xonadonida internet ishlab turibdi kuni kecha yana bir musibat bo'ldi sakson olti yoshida mana shu o'zbekiston xalq shoiri bizni farg'ona viloyati yetishib chiqqan shoir ohinjon aka hakimov uzoq davom etgan xastalikdan so'ng hayotdan ko'z yumdilar u kishi judayam ilmli odam shuning uchun mana shunday insonlarni mana yozgan kitoblarini she'rlarini o'qisa man o'ylayman hammasi joy joyda bo'ladi eng katta davo bu kitob insonni ezgulikka ham chorlaydigan xavf xatardan olib chiqadigan tafakkurga keltiradigan insonni demak to'g'ri yo'lga boshlaydigan insonni demak o'zini yig'ishtirib oladigan va insonni hayot yo'lida demak qadamini dadil bosadigan bu kitob shuning uchun bu kitoblardan mana o'qib o'rganib hammasini ko'rish kerak juda ko'p asarlar bor shuning uchun buyuk buyuk tarixiy shaxslarimiz to'g'risida kitoblarni o'qish kerak man o'ylayman shu hammasi o'tadi chuki faqat o'zimizga bog'liq faqatgina o'zimizga bog'liq o'zimizga bog'liq qo'ni qo'shnilarimiz bor qariyalarimiz bor boquvchisini yo'qotgan demak fuqarolarimiz bor albatta bularga birinchi navbatda yordam ko'rsatish kerak bugun viloyatimiz bo'yicha bu to'rt yuz o'ttiz ming fuqarolar davlat pensiyasi nafaqa pullari ijtimoiy yordam bilan mana shu davlat tomonidan ta'minlanib turibdi bu yerda albatta shifokorlar mehnatini ham qadrlash kerak shifokorlar bilan muomalada xushmuomala bo'lish kerak shifokorlar tibbiyot xodimlari sanepis xodimlari kim bo'lishimizdan qat'iy nazar aytgan masalani bajaraylik mana hozir ham ko'rib yuribmiz ba'zi bir joylarda yoshlar u bobosi bilan ketyapti bobosi niqob taqib olgan lekin nabirasi o'n yashar bola unda niqob yo'q mumkin emas fuqarolarimizdan bittagina iltimos davlatimiz muhtaram prezidentimiz hukumatimiz hamma sharoitni bizga muhayyo qilib sharoit yaratib berishyapti lekin o'zimizga bog'liq bizni viloyatimiz aholisining sog'lig'ini o'zbekiston respublikasi prezidenti hukumatimiz rahbarlari har kuni har soniyada so'rab turishibdi ahvol nima nima qilaylik qanday yordam kerak farg'onaliklar qanday holatda farg'onaliklar qanday holatda kayfiyati qanaqa odamlar qanaqa nima bo'ldi qanday bo'ldi hech kim kasal bo'lmasligi kerak kasal bo'lishni oldini olish uchun kurashish kerak degan mana shunday juda katta iboralar ishlatilyapti rahmat bugungi kunda koronavirus tarqalishi oldini olish bo'yicha barcha zarur choralar qo'llanilayotgan inson salomatligi birinchi o'ringa qo'yilgan ekan aziz yurtdoshlar o'zingiz va yaqinlaringizni asrang